Hurmatli Ziynat uy joy savdosining aziz kuzatuvchilari, hurmatli investorlar, hurmatli tadbirkorlar, man sizlarni ishlab chiqarishlaring uchun, oldlaringga qo'ygan bir rejalaringga katta joy topolmayotganlar uchun barcha sharoiti muhayyo bo'lgan katta bir joy, Farg'ona shahri Kirgili mavzesining prom zonasida bir joy solib qo'ydim. Mana shu joyni bitta обзор ini ko'ringlar, qaranglar. Ushbu joyimiz shunaqangi bir joydaki, bu joyda qarang, teplitsasi, xohlasangiz mana bu teplitsasi bor. Bemalol teplitsa qilishingiz mumkin. Shunday yo'lni bo'yida mana bu yerda mana binolari bor. Mana bunaqangi angarlarni qarang. Eng qizig'i, buni фишка si joy, eng zo'ri, qarang, temir yo'l kirgan. Temir yo'llar ham kirgan, bemalol temir yo'ldan foydalanishingiz mumkin. Mana buni qarang, angarda. Nima qilasiz, qiling, qiladiganingizni faqat kelib ko'ring. Bu yerda 50 tonnalik kranlar bor, mana ko'rib turganlaringizdek kranlar bor. Mana bu yerda yana katta bitta angar bor. Shunday yopiq, bitta tomchi yomg'ir tushmaydi. Qarang. Bu joyda hazil akam 1 gektar deysizmi, 2 gektar deysizmi, qancha desangiz imkoniyatimiz bor. Qo'ldan boy chiqib bermasdan bu joyda ko'rishligingizni, aloqaga chiqishligingizni tavsiya qilaman. Agar aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, man to'liqroq yana ma'lumot berib o'taman. Bu joyda qarang, mana bu joylarda ko'rib turganingizdek, bu joylar judayam bir ajoyib, bir katta bir imkoniyat, katta bir imkoniyat. Mana bu angar to'liqligicha sotiladi. Qo'ng'iroq qilsangiz, nechiga nechi, hammasi ma'lumotni beraman. Qarang. Xohlang, mana bu biznesni davom ettirishingiz mumkin o'zingiz. Xohlasangiz, bemalol shu biznesni davom ettirishingiz mumkin. Judayam katta angar. Demak, kimga ushbu joy qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, man yana to'liqroq ma'lumot berib, olib kelib o'zim ko'rsataman sizlar. Ziynat, sifat va ishonch belgisi, doim biz bilan aloqada bo'linglar. Bundan-da yaxshi joylarni sizlarga обзор ni qilib beraman.